Assalomu alaykum, azizlar. Perforator olib keldik, sababi mana fartukni buzamiz. Bu yashaydigan xona bo'ladi. Кухня, yangi oshxona o'zgardi. Bu yerda o'sha kafellarni buzib, освежить qilib, чётко qilib, тяга qilib, burchaklarni to'g'irlab, hammasini qilib beramiz. Va azizlar, perforator olib keldik kafel buzishga. Buzaman desam, mana bunday bemalol o'zi olsa bo'ladigan bo'libdi. Bu bir 10-15 yillar atrofida oldin terilgan, bu краска ustida shunday terilgan ekan. Perforatorga hojat yo'q ekan bu yoqqa, bemalol shunday buzib yuborsa bo'lar ekan.